davlat qatorida yashashlikka loyiq emasmiz. Gerçi Allah'ın hükmünü kılıyken bu seyem haram fitneşi bo'ladi. Men o'zim xutba qilishlikni bilaman, deb turib yurib xutba qilib, juma o'qisiz nima bo'ladi? Gunohkor bo'lasiz, fitneşi bo'lasiz. Uyda hiç kim yok, yoki yonizda hiç kim ko'rmagan holatda internetda keladigan suratlar yoki bir roliklar. Alloh bilan o'zingiz qoldingiz xolos, undan boshqa narsa emas. Nimaga ertalabda nahorda to'y beriladi? Kim majbur qilgan? Rasulullohning sunnatlaridanmi? Ertalabda bomdatdan keyin nahorda osh berishlik. Farz g'azab bor, g'azablanmagan odamda iymonida xatar bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganda, mu'min o'g'irlik qiladimi? Desa, ha, qiladi. Zino qiladi. Alloh taolo ofiyat bermasa, inson bundan qutula olmaydi. Iqtisodni o'nglaymiz, jamiyatni o'nglaymiz, madaniyatimizni o'nglaymiz deb turib, islomdan boshqasidan yo'l istayotganlar hammasi ahmoq insonlar. Allohning so'zi so'z bo'lsa, va'dasi va'da bo'lsa, nima uchun qasam ichadi Alloh taolo? Mana shunda sen najot topasan. Mana shunda sen jannatga kirasan. Bo'lmasa, o'ylamagin, jannat orzu-havaslar bilan, umidlar bilan, tilaklar bilan boradigan joy emas. Chunki dunyoda dunyo yaxshiligiga erishmagan odam oxirat yaxshiligiga yeta olmaydi. Bu sura o'zi Qur'on nozil bo'lmasa, shu surani o'zi kishini to'g'ri yo'lini topishlikka kifoya qiladi degan. Bismillahirrohmanirrohim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Safarlaringizni davomli qilsin. Ko'p ko'rishni nasib qilsin. Yana bir muhim mavzulardan biri to'g'risida gaplashsaylik, suhbatlashsaylik. Hayotimizda Qur'on va sunnat asosida o'tkazishlik qanchalik muhim. Masalan, hozir har xil fikr nimalar bor. Shunday holatda qanday qilib Qur'on sunnat asosida yashasaylik bo'ladi? Shu to'g'risida bir gaplashsaylik. Barakallohu fikum. حياكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد سلمان قارئ تكليف جن وبنند قبر صحبتك بزن اشتراك اتشليكمز جن شقروق من الدارشليك va Robbimdan ismlari va oliy sifatlarini vasila qilib so'raymanki, bu qilinayotgan ishlarni Robbim islom uchun, musulmonlar uchun manfaatlik va oxiratimizda darajotimiz Robbimizga roziligiga sabab bo'lsin. Allohumma amin. Xo'p, bu hayotimizni kitobi sunnatga, Qur'on va hadisga Robbimizni bizlarga mashru' qilgan shariatiga muvofiq bo'lib yashashlikka bo'lgan tatbiqi va bunga bog'lanishligimiz to'g'risidagi mavzu juda ham katta mavzu va o'ta muhim bo'lgan mavzu. Hattoki bu g'oyalardan islomning asosiy bizdan talabi bu g'oyalardan asoslardan hisoblanadi. Islomdagi zarurat bu narsalar. Avvalan kishi o'zini kimligini tanishligi. Shu joyda bir nuqtaga to'xtalib o'tamanki, hayot 3 bosqich bo'ladi. Ba'zilar 4 bosqich degan ulamolar, onaning qornidagi hayot, dunyo hayoti, barzax hayoti, qabrdagi hayot va oxiratdagi hayot. Ba'zilar esa bu 3ga bo'lib, dunyo hayoti, qabr hayoti va oxirat hayoti deb xayr, muhimi hammamiz ishongan, iymon keltirgan, e'tiqod qilgan, bunga hech qanaqa ixtilof bo'lmagan bu hayot. Mana shu hayotda kishining saodati 3 asos deb bekarga ulamolar, ustozlar 3 asosni zikr keltirishgan emas. Insonning hayoti dunyo hayotida, mukallaf hayotida 3 asosga bog'lanib yashashligi shariat talab qilgan narsa. Ya'ni u 3 asoski kishi Robbisini bilishligi va Robbisi tarafidan kelgan payg'ambarni bilib, iymon keltirib uni bilishligi va Robbisi tarafidan nozil qilingan
elçisi tarafından görsatıp verilingen dinde bilişlik. Şu cayda bir isletme kotarı da etmen ki, bunu yotla alışlık mühimmez. Bunga amal kılışlık mühim. Şunun için bu hadiste gelingen, barzah kabir hayatı gelingen de şu üçele savol soruladı. Men Rabbuk ve men dinuk ve men nebiyuk. Şunda bir lafz geledi rivayetlerinin de. Şunda adamlar nima dese degen men deydi. Deyip durup adamlar nima dese degen men deydi. Bu korkuyadigan narsa. Yani kitoblardan nima dese degen men degen bilen, yani voqeligiga shunga to'g'ri kelib qoladi. Yani bu yodlab olishlik emas talab. Maqsad yodlab olishlik emas. Kishi Robbisini tanishlik. Kim u zot? Qanday munosabatda bo'lishim kerak? Hayotimda qanday o'rni bor? Payg'ambar nima? U faqat Muhammad ibn Abdullah deb turib, u kishini ibn Abdul Muttolib Qurayshdan, Arablardan degan naslini yodlab olishlikmi? Yoki u kishini haqiqiy o'zi uchun imom hayotdagi yo'lboshchi qilib yurib, shu kishini sunnatlariga ko'rsatmalar asosida yashashlikmi? Din, dinning asosi, ya'ni asos bo'lgan shariat tarafidan nozil qilingan tashri' Qur'on. Bu din, ya'ni qay daraja dedim islom deb yodlab olishlikmi yoki kishining hayotida? Misol uchun aytib beray, insonning hayotini tartibga soladigan narsalar bo'ladi. Misol uchun urf-odatlar bor. İnsan bilmagan holatda shu urfga ergashadi. Shuni iloji yo'q shu urfga bo'ysunadi. Misol keltiray, to'y qilishlikni misolini oling, g'olib insonlar. Nimaga ertalabda nahorda to'y beriladi? Kim majbur qilgan? Rasulullohning sunnatlaridanmi? Ertalabda bomdatdan keyin nahorda osh berishlik yoki salaf solihlardanmi? Yo'q, bu o'zimizning urfimizda. Qachon ko'rdingizki biror bir oshna og'aynlar yoki qarindosh urug'lar o'tirib turib bomdatdan keyin osh qilganini? Bu faqat to'yda qilinadi. Nima uchun desa, buni ya'ni qarasangiz ahli ilmlar ham, talib ilmlar ham yoki bo'lmasa boshqa davlat arboblari bo'lsin, oddiy xalq bo'lsin, hammasi ertalab nahorda osh beradi. Buni kim majbur qildi desa, hatto bermagani to'yda shu nahorda osh bermasligini o'zi uchun bir qandaydir bir aybdor his qiladi. G'olib baho berinayapman-da. Demak, insonning uylanishlik jarayonida nahorda osh berishlik degan narsani o'ziga o'zi majbur qiladi. Xuddi shu qoidani insonning hayotidagi din masalasini oling. Oilada, muomalotda, e'tiqodida, do'stida, dushmanida, yaxshi ko'rishligida, yomon ko'rishligida, ya'ni umumiy hayotning har bir nuqtasida xuddi to'yga e'tibor berganidek, diniga e'tibor berishlik bormi? Demek, yani men qo'rqaman ki, odamlar nima degan bo'lsa, men ham shu narsani aytganman. Yani odamlar, ajdodlarimiz, urf-odatimiz, ota-bobolarimiz musulmon, men ham musulmonman degan da'vo bo'lib yurib, qiyomat kunida, qiyomatdan oldin barzax hayotida azobda qolishlikdan qo'rqaman va bu narsani ogohlantiraman. Demek, asli g'oya biz Robbimizni tanishligimiz kerak. Biz qo'lmiz. Allohning borligiga, birligiga, vahdoniyatiga iymon keltirganmiz va Alloh taoloning bizlarga yuborgan payg'ambarini o'zimiz uchun yo'lboshi, imom, to'g'ri yo'lga hidoyatlovchi, shafoatchimiz deb u kishiga iymon keltirganmiz va iymonning o'z ichiga oladigan uyoqning yo'llanmalariga ergashligimiz. Bizga nozil qilingan din bu Qur'on. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, ya'ni mana shu mukammal bo'lgan din va dinning eng asosiy poydevori Qur'on va sunnat. Qur'on va hadis. Buning yodlab olishlik emas, balki buning tushunishlik. Ya'ni inson har bir musulmon odam, meni dinim islom, meni Robbim Alloh, meni payg'ambarim Muhammad alayhisalom deganda mana shu so'zni ichiga nima kirib ketadi? Allohga qulligi. Alloh taoloning aytganini qilishlik, Allohni rozi qiladigan narsalarni qilishlik, Allohni rozi qilmaydigan narsalardan uzoqlashlik, payg'ambari ko'rsatib bergan yo'ldan yurishlik, har qanday muammosi, har qanday xohishi, har qanday hayotining asosini kitob sunnatga, din asosida qilishlik, mana shu narsani tushunishlik bilan kishi diniga qaytib keladi.
Mana shu narsani biz Qur'on yodlaylar, hadis yodlaylar yoki bo'lmasa dinda deb emas, balki asli kimligini. Mana shu narsani bilsa inson bunga katta ilm emas, balki tushunchani o'zi kishining diniga olib kelib qo'yadi. Vallohu alam. Xo'p. Qur'on sunnat asosiga hayotini nima qilmoqchi bo'lsa, ya'ni tatbiq qilib, shu bilan yashamoqchi. Shunda to'siqlar bo'lsa, to'siqchiliklar bo'lsa, qanday qilib ularni o'tadi? Qanday qilib, ya'ni yengadi. Xo'p, bu joyda endi tashrih, ya'ni Alloh taoloning buyruqlariga kelib, bunga ilmiy jihatidan qaraydigan bo'lsak, Allohning buyruqlari, qonunlari, Qur'on va hadisdagi hamma buyruqlar, hamma qaytariqlarda qarasak, uch qismga bo'lishligi mumkin. Ya'ni Allohning buyruqlari har bir shaxs qatorida ado etishligi yuklatilgan vazifalar. Ikkinchisi jamoat qatorida Alloh taoloning buyruqlarini ado etishlik. Uchinchisi davlat miqyosida. Buni uchalasini bir-biri bilan aralashtirgan odam garchi Allohning hukmini qilayotgan bo'lsa ham harom fitnachi bo'ladi. Misol uchun har bittasiga bir misol bilan keltirib beray. Har bitta odam Alloh taoloning borligiga, birligiga, vahdoniyatiga va Alloh taolodan boshqa biror bir iloh yo'q ekanligiga guvohlik berishlikni Alloh taolo har bir shaxs o'zidan talab qildi. Ya'ni guvohlik beraman, ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan rasululloh. Mana bu guvohlik islomning asosi bo'lganda har bitta odam beradi. Faraz qiling, bitta odam opoddasi yo dadasi kommunistlarning ta'sirligida yoki bugungi kundagi ya'ni g'arb tashviqotlarining kofirlarning nimasidan bir mulhid dinsiz bo'lib ketdi-da iymon kalimasini keltirmasdan o'tib ketdi. Shunga men shu opoddam yoki qarindoshim yo tanishim shuni o'rniga men iymon keltirib qo'yaman desa bo'ladimi? Agarda shuni men iymon keltirib qo'ydim, amakim o'rniga yo dadam o'rniga desa nima bo'ladi? Harom ish qilgan bo'ladi. Fitnachi bo'ladi. Al dinni buzgan bo'ladi, bid'atchi bo'ladi. Yoki bo'lmasa aytaylik, har bitta musulmon ayolda satr qilishlik, hijobni o'rashlik, ya'ni shu musulmonning o'ziga farz. Na onasi, na akasi, na boshqasiga emas. Mabodo farzand bittasi, yo'q qizim sen ko'chada ochiq-sochiq yuraver. Seni nimaini o'ningga men hijob o'rab qo'yaman, yoshim kattaroq desa o'tadim. Demak, bu buyruq har bitta shaxsning o'ziga taalluqli bo'lgan Allohning qonuni. Ikkinchisi jamoat qatorida. Buni shaxs qilsa mumkin emas. Misol uchun aytaylik, juma ibodatini misolini oling. Jumani jamoatga, ya'ni shartlar bor fiqhiy masala, bu shahar bo'lishligi, idnon bo'lishligi, bular hammasi fiqhiy masala, lekin bir shaxs qatorida faraz qiling, jumaga keldingizda juma o'qil bo'lgan ekan. Men o'zim xutba qilishlikni bilaman, deb turib yurib xutba qilib o'zingiz juma o'qisangiz nima bo'ladi? Gunohkor bo'lasiz, fitnachi bo'lasiz. Va Alloh taolo qabul qilmaydi. Demak, buning jamoatga sharti. Buni shaxs qila olmaydi. Uchinchi Alloh taoloning qonunlari, buyruqlari bu davlatga. Buni na shaxs na jamoat. Masalan, ikkalamiz o'tirdik-da, shu kun bugun o'zimizni diyorlar miqyosida, o'zimizni diyorlarimiz hammasi svetskiy davlatlar, ya'ni dinsiz, ya'ni xalqlarimiz musulmonlar, yurtlarimiz islom yurtlari bo'lgani bilan, lekin ustimizdagi turgan hokimiyat, qonun, bular hammasi dinsiz. O'zlari tanlagan demokratik dinsiz, dindan uzoq bo'lgan, dinni siyosatga aralashtirmagan svetskiy degani ilohsiz, ya'ni hech qanaqa bir dinga asoslanmagan hokimiyat. Shu joyda yashayapmiz-da, shunday kelib bitta o'g'rini ushadik. Guvoh bo'ldi, o'g'irlagan bo'yiniga e'tirof qildi. Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma degan Allohning oyatini shunday siz keltirdingiz-da, o'g'ri ayol va o'g'ri erkakni qo'lini kesinglar degan Alloh dedingizda, men shunday olib kelib bittasiga Salmondan, Shayx Salmondan hukm chiqarildi. Allohning oyati shu ekan, buyrug'i shu ekan, biz Allohning buyrug'ini qilishligimiz kerak, biz Allohning dinini haq deb bilganmiz deb turib yurib, uchta to'rtta bolaga jamoatga qo'lini kesinglar desa nima bo'ladi? Fitna bo'ladi, harom ish qilgan bo'lamiz. Allohning huzurida ajr olamizmi shuning uchun? Yo'q. Ya'ni buni vazifa, buni ado etishlik kimi haqqi? Davlatni haqqi, imomni haqqi, xalifani haqqi. Demak, mana shu narsani tushungan holatda, ya'ni buni, ya'ni bizni eshitayotgan, ko'rayotganlar o'zini dinini bilib olsin.
Yani men Allohning huzurida nimadan javob beraman bugungi holatda? Men bugun o'zim shaxs qatorida dinga bevosita o'zim qodir bo'lgan narsani qilishligim kerak, qilmasam Allohning oldida javob beraman degan narsa. Ya'ni o'g'ri qo'lini kesilmayotganligi uchun Alloh taolo meni xitob qilmaydi. Lekin meni namoz o'qimasam, roza tutmasam, amr ma'ruf qilmasam, nahiy munkar qilmasam, ya'ni Allohning buyruqlarini shaxs qatorida qilmasam, Allohning oldida itobda qolaman. Alloh intiqom qiladi. Chunki mukallaf shaxs yoki jamoat, jamoat qatorida qiladigan. Misol uchun aytaylik, bir odam vafot etdi, shahar hammasi janoza o'qimadi. Hech kim buni dafn qilmadi. Hammasi gunohga. Demak, bir toifa inson qilib qo'yibdi, qolganlarimiz yuribmiz. Demak, buni jamoat qilmasa hammamizga mukallaf bo'ladi. Demak, shariatga, kitob sunnatga qaytishlik bugungi holatdagi imkoniyatlarimiz qodir bo'lgan narsa shaxs va jamoat qiladigan narsada. Endi shuni fahmini, usulini tushunmagan odamlar biz dinda hammasini qila olmayapmizmi? Demak, hozir hammasini qilmaganimizdan keyin deb turib yurib, o'zi qodir bo'lgan narsaga, o'zi Allohning huzurida javobgarlikka tortiladigan masalalarda ham islomni tashayapti. Mana bu narsa Allohning huzurida, ya'ni javobgarlik Alloh saqlasin jahannamda kuyishlikka sabab bo'ladi. Shuning uchun, ya'ni bu savolda asliga qaytadigan bo'lsak, Qur'on va hadisga qaytishligimiz qanday desa, Qur'on va hadisda shaxs va jamoat qatorida, oilangizda, muomalangizda, odobingizda, axloqingizda, ya'ni mana shu narsalarni ustida biz har birimiz yo davlatimiz svetskiy yo degan narsa bo'lmaydi. Yoki islom davlat yo'q-u, biz javobgar emasmiz degan narsa bo'lmaydi. Har bir narsada biz qodir bo'lgan narsani ustida javob beramiz Allohning huzurida. Mana shu narsani agar har birimiz tatbiq qilsak, Alloh subhanahu va taoloning diniga, Allohning dinini hayotga qaytishlikka Rasulullohning manhajida yuradigan bo'lsak, Alloh taolo o'zi aytgandek, innalloha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim deb. Keyingi, ya'ni yana bir narsani aytaylikki, islom davlati yo'qligi bor-ku, davlat qatorida yashashlikka loyiq emasmiz. Loyiq bo'lgan kunimiz Alloh taolo bizga islom deb saltanatini beradi. Shaxs qatorida taqvolik, solih insonlar bordir, lekin jamiyat qatorida islom bilan yashaydigan ummat hali vujudga kelmadi. Biz dindan uzoqlashib ketganligimiz uchun. Agarda biz islom bu katta ne'mat, Allohning hukmini joriy qiladigan boshliq bo'lishligi, Alloh taoloning yer yuzida hukmini tatbiq qiladigan yer yuzidagi Allohning xalifasi o'rinbosari bo'lishligi bu juda katta ne'mat. Bunga biz loyiq emasmiz. Ummat qatorida loyiq bo'lgan kunimiz Alloh taolo bizga buni beradi. Loyiq bo'lmagan ummatga Alloh taolo bu narsani bermaydi. Bu Alloh taoloning sunnati. Intansurullohi yansurkum. Biz Alloh taologa, Allohning diniga nusrat qilib yordam bermayapmiz, Alloh taolodan yordam bizga kelmayapti. Alloh taolo inna Alloha la yughayyiru, bu yerda ta'kid bilan kelyapti. La yughayyiru ma biqawmin, ya'ni bir qavm qatorida, ya'ni shaxs demayapti-da, inna Alloha la yughayyiru ma biqawmin, bir qavm, ya'ni davlat qatorida Alloh taolo bir xalqni o'zgartirmaydi dedi. U yerdagi o'zgartirishlikni zimmasini Alloh taolo o'ziga oldi. Lekin shaxs qatorida inson o'zini tarbiyalashlikni, kitob sunnatga to'g'ri bo'lishlikni Alloh taolo shaxslarni o'ziga zimmasiga yukladi. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim dedi. Ya'ni jamoat, davlat qatoridagi o'zgartirishlikni Alloh taolo o'z zimmasiga oldi. Shaxslar qatoridagi o'zgartirishlikni Alloh taolo shaxslarning o'zini zimmasiga yukladi. Har bir shaxsni men o'zim o'zgartiraman demadi. Hatto ular o'zlarini isloh qilmagunga qadar men jamiyatni isloh bermayman dedi Alloh taolo. Sodda qilib aytganda, senlar o'zlaringni o'nglashgin, men senlarga, ya'ni qavm qatoridagi haqiqiy bir, ya'ni islomiy davlat, islomiy hokimiyatni men senlarga beraman deyapti. Shuning uchun bizni bu oyatdan olayotgan darsligimiz, ta'limimiz biz o'zimizni oila qatorida isloh qilishlik, shaxs qatorida o'zimizning kitobi sunnatga qaytishligimiz va qolganlarni o'zgalarga da'vat qilishligimiz. Shuning uchun Alloh taolo qavoidul arba'aga qaytaylikda, nima uchun ustozlar buni to'rt qoida deb aytdi?
Agar da bunga sal yana ham kengroq to'xtaladigan bo'lsak, biz qasam ichamiz. Qasamdan murod so'zimizni tasdiqi uchun ichamiz. Ya'ni men Allohning nomiga qasam, aytaylik bu kitob meniki degan narsada bu kitobni menikini ishontirishlik uchun Allohning nomini o'rtaga qo'yamiz. Siz shunda tamam iman, yani taslim bo'lishingiz kerak. Allohning nomini o'rtaga qo'ydi, demak bu Rashid akam kitobi ekan degan narsani sizda. Allohning so'zi so'z bo'lsa, va'dasi va'da bo'lsa, nima uchun qasam ichadi Alloh taolo? Alloh qasamga ehtiyoji bo'lgan zotmi? Alloh taolo qasam ichadiki, orqasidan keyingi keladigan javobil qasam bandalariga o'ta muhimligiga dalolat qiladi. Mana shunday Allohning qasamlaridan keyingi keladigan javobil qasamdagi qavoidul arba'ada to'rtta qoida, ya'ni musulmon odam bu holatda ya'ni sinishligi, bu qoida topilmasa bu insonni ziyonga borib qolishligi. Val asr, ya'ni Alloh taolo zamonga qasam ichib aytayapti. Soddaroq dehqoncha, hali oddiy sodda xalq tushunadigan qilib yurib bu oyatlarga ma'no beradigan bo'lsak, Alloh qasam ichib aytayapti vaqtga, ya'ni sen bir necha vaqtlardan iborat bo'lgan, sen uchun qiymatli bo'lgan, men yaratgan, o'zim yaratgan vaqtga qasam ichib aytamanki, hamming do'zaxdasan, deyapti Alloh taolo. Innal insana lafi husr, hamming do'zaxdasan, hamming ziyondasan, illo do'zaxga kirmayman desang, saodat ahlidan bo'laman desang, men senga buni yo'lini, men ilohimman, men senga bu yo'lni ko'rsataman. Iymon keltirasan, solih amal qilasan va bunga da'vat qilib, haqqa, ya'ni to'g'ri yo'lga chaqirasan desang. Va shu yo'lda albatta shayton, nafs, qo'ng'oshdi, qarindosh urug' kofirlar, kofirlarning malaylari, tog'utlar, tog'utlarning askarlaridan keladi senga. Musibatlar keladi. Bu sendan afzal bo'lgan, meni halillarim bo'lgan payg'ambarlarimga kelgan bu musibatlar. Bu yo'lda. Mana shu yo'lda bo'ldi, men toqatim shu yergacha ekan deb tashamaysan, balki bir-birini haqni ustida bardavom bo'lishlik uchun vasiyat qilasan. Turgin. Sen Allohni qulusan, shu seni saodating, shu seni to'g'ri yo'ling, to'xtab turgin, tashab turgin demaysan. Bardavom bo'lasan. Va'bud robbaka hatta yatiyakal yaqin. Yaqin o'lim, senga udhulul jannata, jannatga kirgin degan xitob kelgunga qadar Robbinga da'vatda, amalda sen bardavom bo'lasan. Mana shunda sen najot topasan. Mana shunda sen jannatga kirasan. Bo'lmasa, o'ylamagan jannat orzu-havaslar bilan, umidlar bilan, tilaklar bilan boradigan joy emas. Iymon keltirasan, solih amal qilasan va haq dinga chaqirasan va shu yo'lda kelayotgan ozorlarda bo'ldi endi demaysan, balki sabrga bir-biringni sabotda innallazina qalu robbunalloh summa istaqoma. Robbim Alloh degan bilan bo'ldi, tugab qolmadi. Summa istaqoma, istiqomatda turishlik u yo'lda albatta ozorlar keladi. Va laqad fatannallazina min qablihim. Ya'ni Alloh taolo ta'kidlab aytayapti, biz sizlardan oldingilarda baloladik, imtihonladik. Nima uchun? Fala ya'lamannallohu allazina sadaqu va li'anamannal kadibin. Alloh iymonida sodiqmi yoki iymoni zaif sinaydigan kazzobmi? Buni hujjatni qoyim qilishlik uchun Alloh taolo imtihon beradi. Mana bu narsa, bu qoida bu. Ya'ni inson najot topi jannatga kiray, abadiy hayotimni o'nglay desa bu joy, bu dunyo, bu dunyo. Nima uchun? Bu dunyo oxirat uchun bir ko'prik. Alloh taolo nima uchun? Qarang, biz uchun afzal bo'lgan narsa oxirat hayoti. Lekin Alloh taolodan so'rashlikda Alloh taolo bizga ta'lim berib, duo berib, xabar berib o'rgatgan oyatida Robbana atina fid dunyo hasana dedi. Ey Robbim, dunyoda bizga yaxshilikni bergin dedi. Va fil oxirati hasana, yaxshilikni, oxirat yaxshiligini ham bergin deb o'rgatyapti. Aslida dunyo yaxshiligi yaxshimi yoki oxirat yaxshiligi yaxshimi? Allohning huzurida ham, bandaning huzurida ham oxirat yaxshiligi yaxshi. Lekin nimaga Alloh taolo avvalga dunyoni qo'ydi? Chunki dunyoda dunyo yaxshiligiga erishmagan odam oxirat yaxshiligiga yeta olmaydi. Dunyo yaxshiligi yaxshi hayotda yashashlik emas. Sog'lom, ofiyatda yo'q, dunyo yaxshiligi dinda yashashlik.
Şunun için Allah Teala innellezine qalu rabbunallahu thumma istaqamu rabbum Allah deyip durup, yani dinde sabit kadem turganlarga Allah Teala arkasından haberini verdi. Tetenazzalu aleyhimul meleke. Ularga yani müfessirlerde indi her hal yani bu ayetke mana verişken ölüm saati de dedi. Bazılar Allah Teala açı kıyamet günü deki dehşet haleti de kıyamet hain bugün de. Hayır, hamasi hem birbirine tolgulaydıken mana. Lekin şu cayda perişteler ularga hama istirabda durgende, ölüm saati kegende, dinde sabit kadem durgenlik için Allah Teala uzunin perişteleren, kuşhaber perişteleren yetkizdi, şüret. Ne dedi ular? Alla tekhafu ve la tehzenu. Korkmayla, hiç hem şükürlük geçmeyler dedi. Ve ebşiru bil cennet. Yani cennetli kuşhaberindi. Kimge? İman keltirgenlerge dedim Allah Teala. Yok. İman keltirip istikamette durgenlerge dedi. İstikamette turuşluk için musibetler geledi. Musibetler kegende tohtayın demedi. Musibetler kegende berdavan borin deysin. Bu narsalarda hamasını de çünçe durup ediyken bosek, kitab-ı sünnetke kaytken adamda şahs bosun, cemaat bosun, kandiye halette bosun, Allah Teala'nın sünneti, yeryüzündeki cari bugün sünneti. Eğer de bu imtihanlar kemegende Allah Teala ozunun halilleri bugün, ozu Mustafa kılıp tellep ogen bendelerige Allah Teala bu musibetler de vermedi. Hemeki peygamberlerge Allah Teala imtihanlarını vergen. Hemeki abrar bendelerge, salih bendelerge, kani mezhep imamları, kaysa bir imtihanlanmege? İmam Ahmet mi? İmam Malik mi? İmam Şafii mi? Ebu Hanife mi? İmam Ebu Hanife zindanlı. Bana şu kitabın sahibi, İmam Bukhari. Kur'an'dan kegen, İslam ümmeti icma' bugen. En sahih kitap sahibi bugün, bizim yurttaşımız, şu kişinin, ha de uzlarına bir rehber kılışı var mı? Kendi vefat etken. Haydalgen, yurtdan haydalgen. Kimler tarafından? Ozunun davrıdaki ahli ilimleri, ozunun davrıdaki hemşehirleri tarafından haydalgen. O kişinin kadri yok aldı mı? Bugünkü günde Müslüman adam yok ki İmam Bukhari dese arkasına Allah'ın rahmeti olsun dedi. Yani bu istikamet dedi. Bu Allah deyip Rabbim Allah deyip durup bunda istikamette duruşluk. Yani bunlardan alaydıken sabahımız şu ki Selman Qari, biz şahs Katar'da kitab-ı sünnetke kayıtçılığımız özüge yarışı imtihan buladı. Bu narsanı haqiqi saodatga erishaman degan, haqiqi Alloh taologa iymon keltirgan, meni haqiqi hayotim, oxirat hayotim, oxirat saodatim deydigan odam kitob-i sunnatga shaxs qatorida o'zining hayotini muvofiq qiladi. Ilm yo'q bo'lishligi mumkin. Lekin so'raydigan til va tushunadigan aqlni Alloh taolo bergan. Asr surasida gapirdingiz-ku, masalan, Asr surasini qanday salaflar ko'rishib, bir-biri bilan xayrlashayotganda qo'llarini ishlab, bir-birini va Asr surasini o'qib turib, bir-biriga endi xayrlashib ketishar ekan. Allohu akbar. Nimaga? Chunki bu hattoki bu sura o'zi Qur'on nozil bo'lmasa, shu surani o'zi kishini to'g'ri yo'lini topishlikka kifoya qiladi degan. Yani İmam Şafii, لَمَا اَنْزَوَا عَلَى خَلْقِهِ لَهَدِيَ سُورَةِ لَكَفَتْهُمْ Çünkü kaide şu, yani hayat şu. İman keltiresen, imandan ki salih amel kılasan, salih amel kıyandan ki şu yolda doğru deyip bildiğimi, adamlarda Allah'ın bendelerini ha o fasık basın, ha o kafir basın, ha o ilimsiz cahil basın, şunu şu hak yolda çakırasan. Şu yolda münafıklar, Allah'ın düşmanları, senga azor beradi, senga qarshilik chiqadi. Shunda seni yoningdagi safdoshlaring, musulmonlar seni bir-biringa sabrda, bardavomlikda, mustahkamlikda, ya'ni chukunlikka tushmaslikka chaqiradi. Mana shu narsa. Shu qoida. Agarda shulardan bittasi kamaysa, bo'ldi, insonda Alloh taolo qasam ichib aytgan ziyonni bir qismi topilib qoladi. Aytaylik farazan, iymon keltirdi, amali ham yo'q, da'vati ham yo'q. Xatar bor. Aytmaymiz cehennem ahliden deb, lekin hatar bor, qo'rqinch bor. İman keldir, salih amal qilyapti. Fakat şu, salih amal qilyapti. Lekin hatar bor. Salih amallarning ichida da'vat bor. Yani men haligi bizde bir harom maqollar bor.
Ya'ni o'z uying o'lar yashagan, och qonnim tinch qulag'im, birov ishiga aralashma, rahim qilma yetimga, yetim urar boshinga degan shu insonni egoist qilib yurib, faqat o'zi uchun yashaydigan bir propaganda, shunaqa bir da'vatlar bor, da'volar bor. Yo'q, biz o'zimiz uchun yashamaymiz-da. Alloh taolo maqtagan bandalarini, muhsin bandalarini sifatlaridan va yu'siruna ala anfusihim. Walau kana bihim nima? Xososa. Ya'ni o'zlari muhtoj, usiz hayoti to'xtab qoladigan darajada bo'lgan holatida ham musulmon do'stlariga isor qiladi. Ihson, sadaqat, tabarru' insonda bor bo'lsa berishlik. Lekin bor bo'lib turib, muhtoj, qiyinchilik, g'am, tashvishda bo'lib turib berishlik bu muhsinlik. Lekin uni ham Alloh taoloni yana ham solih, yaxshi ko'radigan bandasi bo'lishligi uchun o'zi muhtoj bo'lgan narsasini Allohning bandalariga berishlik. Alloh shularni maqtayapti. Vasari'u ila mag'firatin min robbikum va jannatin 'arduha as-samawati val-ard uiddat lil-muttaqin allazina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Alloh taoloning mag'firatiga yug'ringlar, shoshinglar. Jannatiga yug'ringlar. Jannatining eni yer osmonlarga teng bo'lgan. Uzunni Alloh taolo aytmadi va bilmaymiz. Mana shu jannatga yug'ringlar, Allohning mag'firatiga yug'ringlar, u muttaqinlar uchun tayyorlab qo'yilgan diyor. Ana shu joyga yug'ringlar. Ular kimlar dedi? Arablar dedimi? O'zbeklar dedimi? Nima dedi? Ularning birinchi sifati allazina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Ular qiyinchilikda-yu yengilchilikda, xursandchilikda-yu mahzunlikda. Tushkunlikka qolganda ham Alloh taolo uchun infoq qiladi. Kimga qiladi? Allohning bandalariga qiladi. Wal kadhimin al-ghayz. G'azablari achchiqlari kelganda g'azablarini tiyadi. Kimga tiyadi? Musulmon bandalarga tiyadi, kofirlarga emas. Ya'ni oyatga to'g'ri ma'no beraylik. Allohning dushmanlaridan g'azabini tiymaydi. Alloh taoloning iymon keltirgan bandalariga nisbatan bandalariga nima? Val kadhimin al-ghayz. Val afina anin-nas. Odamlarni kechiruvchi bo'lgan insonlarga. Masih val kadhimin al-ghayz deganda olimlarimiz ya'ni imkoniyati bo'lib turib g'azabini yutgan. Agar qandaydir imkoniyat bo'lmasdan turib g'azabini yutgan bo'lsa bu oyatga tushmaydi. Yo, albatta, yo, bu g'azab o'zi aslida g'azab temasi alohida. Ya'ni g'azab vojib g'azab bor, farz g'azab bor, g'azablanmagan odamning iymonida xatar bor. Ba'zi bir holatlarda Alloh taologa isyon bo'lyapsa, Alloh taologa shirk bo'lyapsa, Alloh taoloning diniga dushmanlik bo'layotgan bo'lsa, bunda beparvo turishlik bu odamning xatar, bu odamda g'azab chiqmasligi xatarki iymoni yo'qligiga. Bu vojib bo'lgan, Alloh uchun g'azab keltirishlik vojib bo'lgan g'azab. Muboh bo'lgan g'azab bor. Bu nima desa, kishi iloji yo'q, insonning fitrati g'azabi keladi. Ya'ni ayoli itoatsiz bo'lib qolsa g'azab qilishligi mumkin, shogirdi aytganini qilmasa, farzandi misol uchun aytaylik beodoblik qiladigan bo'lsa, musulmon odam bir-biri bilan kelisha olmay qoladigan bo'lsa, 3 kungacha xafa bo'lib g'azablanishligi halol, uning tepasi harom. Bu muboh bo'lgan g'azablar. Endi harom bo'lgan g'azablar bor. Ya'ni musulmon odam haddidan oshadigan g'azab qilishlik. Ha? Yoki bo'lmasa aytaylik, Alloh taoloni saqlasin, bu kufrga ketadigan g'azab. Allohning hukmlarini soqolni yomon ko'rsa, hijobni yomon ko'rsa, diniy ta'limni yomon ko'rsa, amri ma'rufni yomon ko'rsa, bu xatar bu. Bu gunoh emas bu, bu kufr bu. Allohning hukmlari. Bu hazillashadigan narsa emas, bu g'azab. Kishining jahannamga olib ketadi. Zalika bi annahum karihu ma anzalalloh. G'azabning eng pasi karih ko'rishlik. Zalika bi annahum karihu ma anzalalloh. Allohning nozil qilgan hukmlarini karih yomon ko'rdi. Biz urfga to'g'ri kelmaydi. Qo'y u narsani deb Allohning hukmlarini karih ko'rgan odam. Soqolda bitta odamni shaxsiyatini ko'rib turib yurib xuni deb turib yomon ko'rishlik bu harom. Lekin Allohning payg'ambarining sunnati bo'lgan Allohning farzi bo'lgan hijobni yomon ko'rishlik bu kufr bu. Bu nimadan kelib chiqyapti? G'azabdan kelib chiqyapti. Fa ahbata a'malahum. Ya'ni habata nima bilan bo'ladi? Ulamolar nima degan? Faqat kufr bilan bo'ladi degan. Islomni buzib tashlaydi. Demak, shuning uchun asli nimaga qaytadigan bo'lsak, mavzuimizga qaytadigan bo'lsak,
inson Alloh taolo ga iymon keltirgan, o'zini hayotini to'g'rilayman deydigan, kitob sunnatga qaytaman deydigan odam ya'ni iymon keltiradi, solih amallar qiladi, chaqiradi haqqa va shu yo'lda kelayotgan musibatlarga sabrda bo'ladi, istiqomatda bo'ladi va musulmon birodar uni sabotda turishlikka chaqiradi. To'xtang, tashang demaydi. To'xtang, tashang deyishlik munofiqning sifati. Shu joyda, shu o'rinda aytib o'tib ketadigan narsa, munofiqning sifati deganda bizda ko'p insonlar shu mashhur hadisda kelgan munofiqning alomati 3 ta degan narsa bilan cheklanib qolgan. Kitobi sunnatda 70-80 ga yaqin munofiqning sifatlari kelgan. Shulardan bittasi jihodga chiqayotgan nimalarga mufassillar hammasi shuni shu oyat tafsirida agarda biz bilan birga o'rganinglarda ya'ni qatl qilinmardinglar, o'lmardinglar. Deyam, ya'ni solih amal qilgan, ya'ni xuddi shu qoidani aytadiki, biror bir inson aytaylik, biror bir amal qilayotgan bo'lsa, kalta yesa yoki biror bir ya'ni gap so'zlar orqasidan qamalib yoki bo'lmasa shunga o'xshagan bir qiyinchiliklar yoki moliga biror bir talofatlar yetadigan bo'lsa, sizga shu kerakmi? Tegursiz bo'lmaydimi? Deyishlik bu munofiqning, munofiq deya olmayman. Munofiq odamdan sodir bo'ladigan tasalli bu narsa. Mo'min odamdan, iymoni bor odamdan bo'ladigan tasalli haqni ustida siz Allohning diniga xizmat qilyapsiz, payg'ambarlarga ham kelgan musibat, sabr qiling, inshaalloh najot va Allohning huzuridagi bo'ladigan yo'liqu oz qoldi. Inshaalloh ajringizni olasiz deb turib istiqomatga sabr qiladi. Chunki Alloh taolo qasam ichib aytayapti bunga. Shunday qoida bilan kelib yurib, diniga amal qilishlik hammaning imkoniyatida bor. Imkonsiz narsani Alloh taolo mukallaf qilmaydi. Kitob sunnatga qaytishlik, buni bilib turib qaytishlik, bilmasa bilgan, haq bo'lgan, to'g'ri yo'lda bo'lgan ustozlardan kitob sunnat yo'lini so'rab va shunga amal qilishlik. Allohu alam. Barakallohu fikum. Xo'p, Qur'on sunnat asosida hozir masalan hayotimiz ko'pi, ya'ni ayollar, erkaklar bo'lsin, yoshlar, kattalar bo'lsin, telefon bilan o'tyapti. İctimai tarmoqda, internetda. Shuni odob axloqlari, masalan shunday o'tayotgan vaqtlari, qiyomat kuni savol-javobi, shu qanday shariatimizda nima bo'ladi, ya'ni tatbiqi bo'ladi. Qanday qilib shariatga muvofiq foydalanishimiz mumkin? Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Bu hayotimizning bir qismiga aylanib qolgan holat bo'ldi. Vallohu alam, bugungi kunda internet tarmog'idan foydalanmaydigan odam o'zi yo'q bo'lsa kerak. Ya'ni g'oliban insonlar internetdan foydalanadigan bir davrga kelib qoldik. Bu holatga kelishlikdan, bunga javob berishlikdan oldin bir o'zimizga savol berishligimiz kerak edi. O'tkizgan vaqtimiz uchun Allohning huzurida javob beramizmi? Degan savol. Bunga javobni o'zi deyarli hammasi desak ham bo'ladi. Bu shunaqa narsa bo'lib qoldiki, bundan ijobiy foydalanaman deydigan odam uchun juda ham katta bir marjiga aylanib qoldi internet. Hamma sohada. Ya'ni hayotning har bir nuqtasida, har bir qirrasida ma'lumot olishlik uchun asosiy manbalar bo'lib qoldi. Bundan aqlli odam, o'zini hayotining qiymati bor odam, o'zining vaqtini qiymati bor odam unni foydalanadi. Internetdan juda ham katta foydalansa bo'ladi. Lekin juda ham ko'p insonlar faqat vaqtini zoya qilyapti. Bu holatda Alloh taoloning diniga qaytadigan bo'lsak, Alloh taolo insonni mas'uliyatini eslatib Inna as-sam'a wal-basara wal-fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulat. Albatta quloq va ko'z va qalb hammasi Allohning oldida javob beradi. Kishining iymoni imtihon qilinadigan holat bo'lib qoldi. Uyda hech kim yo'q yoki yonisida hech kim ko'rmagan holatda internetda keladigan suratlar yoki bir roliklar, bular hammasi kishini imtihonni Alloh bilan o'zingiz qoldingiz xolasda undan boshqa narsa emas. Ya'ni kimni ko'ryapsiz?
kimi tomosha qilyapsiz? Juda ham bir nima holat bo'lib qoldi. Kishining haqiqiy Alloh taolodan qo'rqishligi, taqvosi mana shunda sinaydigan holat bo'lib qoldi. Yalim-yalang'och ayollar yoki ularning raqslari yoki ularning ba'zi bir harakatlari yoki lag'u Alloh taolo bir so'z bilan aytaman, hamma shunga ahli ilmlar yoki aqlli dono insonlar shunga javob bersin. Har xil jinni ketdi hozir kunda hamma blogerlarga mubtalo bo'lgan va undan ulardan ham ko'proq bo'lgan shularni ko'rib, ya'ni insonni o'zini bir kayfiyatini ko'tarishlik uchun yoki bo'lmasa vaqtini ozgina bir shun bilan o'tkazishlik uchun olinayotgan, ko'rinayotgan roliklarda aytaylik. Shunga qandaydir bir sent bo'lsa ham internetdan cho'ntagingizdan pul ketyapti. Alloh taolo va'id bilan eslagan. Alloh taolo qoralab eslagan toifa bor. Va minan nasi man yashtari lahu al-hadis. Ya'ni buni Abdulloh ibn Abbos va ko'p salaf ulamolarimiz, mufassillar hammasi musiqa va musiqa asboblari deb tarjima qilishgan. Ya'ni ma'no berishgan. Lahu al-hadis bekorchi so'zlar deylik. Bu o'zi katta mavzu. Mana shu oyatga shu roliklarda tomosha qilib o'tirishlik, shularni internetdan sotib olishlik keradimi, kelmaydimi? Ilm ahlidanman deb odamlarga haqni, to'g'ri yo'lga dalolat qilaman. Odamlarga yaxshilikni ilinaman, yaxshilikka chaqiraman, yomonlikdan qaytaraman deb da'vat yo'lini o'zi uchun yo'l deb tutgan ustozlarga meni savolim va ularga beradigan ko'ndalang qilinadigan mavzuim. Shu roliklar lahval hadisga kiradimi, kirmaydimi? Nima foyda bundan? Dunyosida nimani, ya'ni qoyillatyapti bun bilan? Dinida nima maqomga kelyapti? Nima solih amal qilyapti? Solih amalni jumlasini oxiratga zahirasini ko'taryapti. Biror bir hunar o'rganyaptimi? Biror bir kasb bo'lyaptimi? Yoki biror bir ilm darajasi biror bir dunyoviy sohalardagi ilmlardan biror bir narsaga ega bo'lyaptimi? Nima bo'lyapti? Lahval hadis bo'lmasdan nima shu narsa? Li yudilla an sabilillah. Alloh taoloning yo'lidan to'saydigan narsalardan boshqa nima bo'lishligi mumkin yana davrimizda? Ustozlarimiz aytardi. Musa alayhissalomning davridagi Fir'avnni bilishligimiz emas, davrimizdagi Fir'avnni bilishligimiz bizga vojib derdi. Rasulullohning davridagi Abu Lahablarni emas, Abu Jahlni emas, davrimizdagi Abu Jahl, Abu Lahablarni bilishligimiz kerak. Bizga shu, ya'ni bu oyatlardan olinadigan saboq davringdagi Abu Lahab, Abu Jahllarni tanigin va ularga Muhammad alayhissalom deb turgin degan. Lahval hadisi bugungi davrimizdagi lahval hadis nimaligini haqiqiy robboniy olimlar aytib bersin. Adashayotgan bo'lsam ilmimi ozligidan va nafsimi yomonligidan. Agarda haq bo'lsa, faqat Alloh taoloning tavfiqidan bu lahval hadis. Vaqt bu Alloh taoloning oldida hisob kitob beriladigan narsa bu. Vaqt bu Alloh taolo minnat qiladigan narsa. Avvalam nu'ammirkum dedi Alloh taolo. Men sizlarga umr bermadimmi dedi. Umrni Alloh taolo minnat qiladi. Salmon har bir bergan kunini Alloh taolo minnat qiladi. Men senga shuncha yosh bermadimmi dedi. Shularni ichidan qanchasini zoya qilding? Qanchasini Alloh taologa ibodatda qil o'tkizding? Shu jihatidan kelib yurib, bu internetdan, bu internet tarmog'idagi har xil blogerlarda bema'ni, ya'ni milliy madaniyatni bo'lsin, ilmiy saviyani bo'lsin, insonlarning vaqtini o'g'irlashlik bo'lsin va insonlarning shu yo'l bilan pul topishlik uchun qilinayotgan harakatlar bo'lsin. Bularda hammasiga shar'iy taraflama Alloh taoloning oldidagi va'idni eslatib qo'yish kerak doiylar. Haqiqiy, ya'ni muslih bo'lgan insonlar, haqiqiy ummatni g'amini qilgan odamlar bu ishlaringizda qilmanglar, bu harom bu. Odamlar vaqtini yiyapsizlar, odamlarning saviyasini, ongini yiyapsizlar. Er-xotinning o'rtasidagi munosabatlarni ab chiqyapsizlar, er-xotinni bir-biriga qilayotgan xiyonatini, xidasini ab chiqyapsizlar. Bu narsalarni qilmanglar, xalqni ongini buzyapsizlar degan narsani doiylar aytmasa, ahli ilmlar aytmasa kim aytadi bu narsani? Mana bu internetdan tarmoqlardan foydalanishlik
foydalanishlikdagi islom chegarasini kitob sunnatdagi harom qilingan toifasi taraf. Ikkinchi tarafi internet tarmog'idan unumli foydalanishlik. Hozir shunaqa holat bo'lib qoldiki, agarda shu Imom Buxoriy rahimahullohning jami' sahihlarini shu 1-7000 da uya buyoqdagi hadis to'plamlarini takrorlari bilan boringki, shunandaqa deb hisoblaylik. Shuni bir eshitib chiqaman, o'qigan vaqtim bo'lmayapti deydigan odamga bugungi kundagi internetdagi ya'ni ovozli kitoblarda inson kitob o'qigan vaqti bo'lmaydi, lekin internetdan ovozli kitoblar qancha bo'lib ketdi? Ovozli darsliklar qancha bo'lib ketdi? Ha, ovozli ta'limlar, ovozli yoki bo'lmasa aytaylik, yo ko'radigan bir kasb, hunar yoki biror bir ya'ni bular qancha bor? Bundan foydalanishlik kitob-i sunnatda targ'ib qilingan narsalar. Bundan internetdan bunaqa holatda darslik qayerda bo'lsa, al-hikmat botlatul mu'min. Ilm bu hikmat mu'minni yo'qotgan narsasi. Hadis davomida nima dedilar? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayna matajid. Qayerda topsa oladi. Qayerda degani bu qayerda bo'lsa ham. Ya'ni ustozlarda bo'ladimi? Qaysi yurtda bo'ladimi? Internetda bo'ladimi? Hikmatni, ilmni, ma'rifatni, odobni, axloqni qayerdan bo'lsa topib oladi. To'g'risini istab. Shunday bir ustozlar borki, Hindistonda bo'lsin. Yoki bo'lmasa aytaylik, Saudiyada bo'lsin, Misrda bo'lsin, qayerda bo'lsin, hozir shunaqa ba'zi birlarda bilaman. Safar qilgani nimasi yo'q, iqtisodi yo'q. Bir do'stimizni qizi shu qiz internetdan turib Qur'onni o'qib berib Qur'ondan ijoza oldi. Shu internetdan o'qib ijoza oldi. Ya'ni ustoz o'zi O'zbekistonda turib, lekin ustozi Misrda turib Qur'onni xatm qilib, tajvidlari bilan o'qib qiroatlardan ijoza oldi. Nima deysiz bunga? Bunaqalarga internetda foydalanma deysizmi? Balki senga vojib foydalan deysiz. Demak, buni chegarasi, hududi hamma narsani, har bir narsani hududi bor. Alloh taoloning hududi harom qilgan narsalar. Harom qilgan narsalarning hududidagi lahvul hadis va satrul avrot, ya'ni avrotni satr qilib bekitishlik vojib bo'lsa, uni ochishlik harom bo'lsa, uni ko'rishlik ham harom. Uni ko'rishlik ham harom. O erkak kishining sat avroti bo'ladimi, ayol kishining avroti bo'ladimi, buni ochishlik qanday harom bo'lsa, uni ko'rishlik ham xuddi shunday harom. Bu ho bevosita bo'lsin, ho bilvosita bo'lsin. Shuning uchun bizni eshitayotgan, bizni ko'rayotganlarga aytadigan nimamiz shuki, bundan ko'zlarini ehtiyot qilsin. Chunki Alloh taolo o'zi maqtagan bandalarini vasf qilganda va bu xitobni buyurib Alloh taolo buyurganda va qullil mu'minina ya ayyuhan nabiy Allohumma salli va sallam ala nabiyina Muhammad qullil mu'minina yaghuddu min absarihim va yahfazu furujahum. Mu'minlarga ko'zlarini nima olib qochsin, yerga qaratsin dedi. Alloh taolo o'zi ko'p oyatlarda xitob erkak xitobi bilan keladi, lekin xitob ichiga ayollar ham kirib ketadi. Aqimis solohda Alloh taologa namoz islomning ustuni bo'lgan birorta Qur'onda muzakkar sig'asi bilan kelgan emas. Muannas sig'asi bilan. Hammasiga erkaklarga xitob, ayollar ichiga kirib ketadi. Lekin bu muhim bo'lgan nuqta uchun va qul lil mu'minati yaghudna min absarihinna va yahfazna furujahunna deb o'zi ashi avvalgi oyat kifoya edi, lekin ta'kidan Alloh taolo mu'minalarga ayting, ular hijobda borib ko'zlarida bemalol qaravorsin degan emas, yaghudna min absarihinna ko'zlarini olib qochsin dedi. Hattoki ijtimoiy tarmoqda. Ha, bu akid bu narsa. Endi behuda ketkizayotganlar bir musibat. Endi undan ko'ra yomonroq musibat bor. Fahish, yomon narsalar bilan mubtalo bo'lganlar. Ularga nima desak bo'ladi? Ya'ni ba'zilari bor, namoz o'qir ekan, lekin shu narsaga mubtalo bo'lgan. Aslida namoz
nasolatan ha'an fahsha ve munkar. Fahsha ve munkar, yani fahsh ve munkardan, günahdan namaz toşuş gerek. Bunu toşuş mu yaptı? Deme, ayıp ne madde? Bu ayette, elbette bu ayette namazda en mükemmeli, mühsin adamda, ebrar bendelerine, munib kalplerinin sahiplerinden bo'ladigan narsa, yani hakka moyil bo'lgan insonlarni namaz fahsh munkar ishlardan qaytaradi. Lekin bu degani namozxon odam gunohkor bo'lmaydi degani emas. Albatta namozxon odam Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganda mu'min o'g'irlik qiladimi desa, ha qiladi. Zino qiladimi? Bu degani inson zino qilib qo'ysa yoki o'g'irlik qilib qo'ysa bo'ldi, bunga jannat yo'li bekildi degani emas. La taqnatu min rahmatillah. Allohning rahmatidan umidlarni uzmanglar. Lekin qo'rqamiz. Qo'rqadigan narsa shuki, salaflarimiz aytganda gunohni katta kichigiga qaramagan. Kimga nisbatan gunohkor bo'layotganingga qaragan deb. Bu balo. Ya'ni insonlar halol dunyo topishlikdan ofiyatda bo'lishligi mumkin. Zinodan ofiyatda bo'lishligi mumkin. Qimordan ofiyatda bo'lishligi mumkin. Sutxo'rlikdan ofiyatda bo'lishligi mumkin. Lekin internet tarmoqlari orqali bo'layotgan fahshdan ofiyatda juda ham kam bandalar qolyapti. Bundan Alloh taolodan istig'onat, yordam so'rash kerak. Qolaversa bu narsadan inson iloji boricha ya'ni bundan chetlanish kerak. Mabodo shun bilan imtihonlanib qolgan bo'lsa, qizlarning suratlarini ko'rishlik, ularning raqslarini ko'rishlik, musiqalar eshitishlik, ya'ni fahsh narsalarni ko'rishlik, shu narsalar bilan mubtalo bo'lib qolgan bo'lsa inson, ya'ni bularga ko'rsatadigan yo'llanmamiz bor, da'vat qilib nasihat qiladigan yo'llanmamiz bor. Ko'rsatadigan yo'llanmalarimizdan darslarda, misol uchun aytaylik, roliklarni ko'rib turganda islomiy mavizalarni eshitib qo'ysin. Mana shu narsa insonni bu narsadan uzishlikka, to'xtarishlikka sabab bo'ladi. Chunki Allohni eslatganda inson ittaqilla Alloh taolodan qo'rqin degan narsani eshitganda iymoni bor odam, zaif iymoni bo'lsa ham bu narsa insonni qalbini titratib tashlaydi. Alloh taolodan qo'rqmaysam degan narsaning ustida. Yoki bo'lmasa inson o'zini telefonini ashi ekraniga yana bir uslublardan bittasi Alloh taolodan qo'rqin degan bir yozuvni qo'yib qo'ysin. Hozir telefonga kelyapsan, Alloh taolo seni ko'rib turibdi. Alloh taoloni shu holatda nima deb Robbingga javob berasan degan narsani bir yozib olsa o'qiganda insonga tazkir eslatma bo'lib qoladi. Ittaqilla Alloh taolodan qo'rqin. Allohning huzuriga qaytishlik yaqin degan narsamizda. Ya'ni bu nimalardan? Albatta bunga Alloh taolodan istig'onat qilish kerak, yordam so'rash kerak, istig'for etish kerak, tavba qilish kerak. Ya'ni mubtalo bo'lib bu juda qiyin narsa, musibat bu narsaga kirib qolishlik. Hukm boshqa narsa, irshod boshqa narsa. Haromligini bu g'olib insonlar biladi, lekin mubtalo bo'lib qolgan. Mubtalo bo'lib qolganligi sir hech kim ko'rmayapti deb Alloh bilan o'zini o'rtasida qolib qolganligi. Mana shu narsadan shunday ekan, Alloh taolodan yordam so'rasa, Alloh taolo albatta unga ya'ni mahraj beradi, yo'l beradi bunga chiqib ketishlikka, qutulishlikka inshaalloh. Shu musibatdan qutulish uchun alayhi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, ya ma'sharu shabab man istata minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu al-farj. وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ عَلَيْهِ بِالصِّيَامِ فَإِنَّ لَهُ وِجَاءَ. Mana shu tatbiq qilsa nima bo'larmi-ki mana shu hadisda? Va bu asosiy bu fahsh ishlardagi zinoga, ya'ni bu hayotimizdagi omma insonlarning bir qismi bo'lgan shabob yoshlarga nisbatan Rasulullohning ko'rsatmalari. Ya'ni inson balog'atga yetgan, ayolni xohlaydi, xohishi bor, shunaqa holatda qodir bo'lsa uylansin, uylanmasa uylanishlikka qodir bo'lmasa, imkoniyati oilaviy, iqtisodiy yoki bo'lmasa bir juft halol topilgunga qadar qiynaladi. Shuna paytda bu nima bunga bo'lgan irshod nima? Yo'llanma Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan roza tutib yurgin. Chunki bu seni ya'ni ko'zingni to'sadi va o'zingni zinodan olib borishlikdan bu viqoya bo'ladi, to'siq bo'ladi, himoya bo'ladi deb bu bo'ydoqlarga. Endi nari tarafda yosh katta bo'lgan ayollar, erlik ayollar, er ishga ketgan, uyda qolgan, nima qilishligini bilmaydi, internetdan ko'rib yurib, har xil nimalarda soatlab o'tiradigan. Bularchi? Ya'ni bularga ham aytadigan narsamiz bu qutulishlik, ya'ni bu musibatdan qutulishlikning bir qismi.
Yani zinoga. Çünkü aytaylik Alloh saqlasin şu yaş yigitler, şu kızlarda suratını körüp, şun bilen ihtilom bo'lib yürüp, mashnaqa zinoga borib, yoki nafsini o'zini bilen qonirib, shunaqa bir fahshlarga olib ketadigan narsa bu narsa. Bu ovozli, har xil uslublar bilen bo'lsin. Shuning uchun o'z aslida bu joyda aytganimizdek, mavize eshitsin, ta'lim eshitsin, yoki foydali narsa. Foydali narsa bir yani kasb, hunar yoki boshqa bir har xil fanlardan darsliklar, nafaqat shar'iy ilmlardan, boshqa bir dunyoviy fanlardan bo'lgan ilmlarda eshitib, ko'rib, o'ziga darslik qilib olishlik, o'zini tartibga solishlik bu narsadan qutulishlikka olib keladi. Eng asosiysi esdan chiqarmoqimiz kerak. Alloh taolo afiyat bermasa, inson bundan qutula olmaydi. Shuning uchun Alloh taolodan afiyat so'rash kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning duolari: Allohumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dini va dunyo va oxira. Dinida mubtalo bo'lib qolishlik, iymonda mubtalo bo'lib qolishlik bu afiyat bermasa, Alloh afiyat bermasa insonning o'zini ilmi, o'ziniga bo'lgan ishonchi hammasi sinib qoladi. Alloh taolo agarda bizni o'zimizni nafsimizga tashab qo'ysa, shu kiprik qoqadigan darajada o'zimizni xolimizga tashab qo'ysa, biz adashib toyilib ketib qolamiz. Alloh taolodan doim Rasulullohni duolari, sajdalarda, har bir sajdalarda qiladigan duolarini o'zimizga sunnat yo'l qilib tutib, Alloh taolodan so'raymizki, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik deb. Diningda sobit qadam turishlik deganda, dinda har birida, ya'ni ko'zim, qulog'im, og'zim, qo'lim, bütün a'zoyim, e'tiqodim hammasini diningda sobit qadam qiling deb. Ya'ni namozda sobit bo'layotgan odam bo'lishligi mumkin. Lekin ko'zida sobit qolmayapti. Namozda ko'zida sobit qadam bo'lishligi mumkin, tilida sobit qadam bo'lmayotganlar bor. Dinda sobitlik emas. Yolg'on gapirayotgan, g'ibat qilayotgan, odamlarni aybini oshayotgan, odamlarni ya'ni yomonlik bilan aytib qilayotgan, qo'lot bilan yozayotgan, bular hammasi dinda sobitlik emas, dindan qoyilishlik bu narsa. Sabot İnsanın bütün hayatı Allah Teala'nın dinine muvafıklaştığını Resulullah'tan soruyoruz. Bu uluq hadis, büyük manalarga ege bo'lgan, bu irşadi bo'lgan, bu duada tushunishligimiz kerak. Ey kalb, ey kalblar qo'lida bo'lgan zot, senden soruyorumki kalbimni dininde sabit qadam qilgan. Dininde sabit qadam, kalbim nihoyatda nozik bo'ladi. Ko'z, quloq, fikr, ong, bular hammasi ya'ni dinga muvofiq bo'lmaydigan bo'lsa, hozirgi kundagi g'arbni, bugungi kundagi kapitalizmni va bugungi kundagi demokratlarni shunga bo'lgan tashviqotlari, ularning propaganda da'vatlaridan ta'sirlanib qolgan odam. Qarasangiz, namozda musulmon, lekin fikrlashda umuman demokratlashib ketgan. Fikrlashlikda umuman kapitalist bo'lib ketgan. Namozida qarasiz musulmon, hayotida o'zini tutib olgan, tuzumida o'zini ketayotgan yo'nalishida kofirlardan farqi yo'q. Qarasiz farzandlariga nisbatan bo'layotgan tarbiyasida kapitalistlarda, shu demokratlarda g'arbni yo'liga tushib qolgan. Gunohkorlarga nisbatan bo'layotgan odam qarasiz islomda qanaqa? Kofirga nisbatan boshqacha. Müslümanga nisbatan boshqacha, musulmonni adashgan gunohkorga nisbatan insonning ko'z qarashi, un bilan bo'ladigan munosabati hammasini o'zini islomni ko'rsatmalari bor. Nima qilyapti? Namozda musulmon, rozada musulmon, lekin gunohkor insonga nisbatan, kofirga nisbatan bo'ladigan ko'z qarashlikda nima qilyapti? Kimga qarab, ya'ni dindami? Yo'q, diniy turishlikda emas. Diniy turishlikda emas. Yani g'arblashib ketdi. Bitta inson, bitta osmonda taydi. Hozir bu narsa bütün dunyodagi vahdatul adyan dinlar birligi deb turib yurib. Osmonimiz bitta, yerimiz bitta. Bu qaytdan keldi bu da'volar. Osmon va yer hammasi bittaligi. Rasulullohning davrida nima osmonlar, yerlar boshqa-boshqa edi. Nima uchun Alloh uchun Allohning dushmanlariga nisbatan, ularga nisbatan chegara bo'lgan? Bugun qani chegaramiz? Bu dinda sobitlik emas bu. Dinni kasha qilib aralashtirishlik. Bu g'arb xohlagandi. Kofirlar xohlagandi. Din dushmanlari xohlagandi bu. Alloh xohlagan, Rasul xohlagandi bu narsa emas. Farzand tarbiyasida, oila bilan munosabatda, oilaning ya'ni o'rtadagi chiqib keladigan muammolarda
qo'shnilar bilan munosabatda, musulmonlar bilan munosabatda, kofirlar bilan munosabatda din qani? Alloh va rasuli ko'rsatgan qani? Yo'l qani? Biz insonlar tarafidan ko'rsatib berilgan yo'llarga muhtoj emasmiz biz. Biz Robbimiz tarafidan va Allohning elchisi tarafidan ko'rsatilgan din bizni haqiqiy Allohning huzuriga najotga olib boradigan din, mana shu yo'l. Mana shunda sabotni Alloh taolodan so'raymiz. Chunki Alloh taolo o'zi xabar bergandek, "Va man yabtaghi ghayral islami dinan falan yuqbala minhu va huwa fil akhirati minal khosirin." Alloh taoloning dinidan boshqa, ya'ni aralashtirgan, ya'ni nu'minu bi ba'din va nakfuru bi ba'd, ya'ni islomning ba'ziga iymon keltirib, ba'ziga iymon keltirmasdan, islomning ba'zi ahkomlarini to'g'ri deb, ba'zisini davrimizga, siyosatimizga to'g'ri kelmaydi deb bir chekalaga surib qo'yganlarni Alloh taolo qabul qilmaydi. Ya'ni Alloh buyurgan, rasuli ko'rsatib bergan din Allohni rozi qilgan din. O'zi Alloh e'lon qildi. Varoditu lakumul islam dinina. Men sizlarga din, qonun, tashri', tuzum qilib tushirgan din bu islom dedi. Va man yabtaghi ghayral islami dinan. Islomdan boshqa dinda, islomdan boshqa tuzumda, islomdan boshqa qonunda kim da'vo qilgan bo'lsa, albatta u da'volar pich. Puch. Na jamiyatni o'nglaydi. Hozir kundagi iqtisodni o'nglaymiz, jamiyatni o'nglaymiz, madaniyatimizni o'nglaymiz deb turib, islomdan boshqasidan yo'l istayotganlar hammasi ahmoq insonlar. Men bu dinimdan kelib yurib aytaman. O'zini sohasida turib, lekin men dindor bo'lib turib yurib, men musulmonman deb turib yurib, islom jamiyatni o'nglayman degan iqtisodiyotda bo'lsin, madaniyatda bo'lsin, ya'ni jinoyatchilikda bo'lsin, qaysinisida bo'lsin, isloh qilaman deb islomda Allohning qonunidan boshqasini istab yurgan odam, ya'ni hukmini qo'ying. Hukmini chiqarishlikdim emas, lekin aytib ahmoq odam bu. Saodatni, yaxshilikni, baxtni noto'g'ri joydan istayotgan odam. Vaholanki va ziyon topguvchi odam. Chunki bu meni so'zim emas, Allohning so'zi. Va man yabtaghi ghayral islami dinan falan yuqbala minhu va huwa fil akhirati minal khosirin. Alloh aytibdi. Xusron nima? Kimki islomdan boshqa yo'lda, boshqasini din deb, boshqasini tuzum deb, boshqasini islohatchi deb, boshqasini tarbiya qiladi deb, boshqasini shun bilan iqtisodni, jamiyatni o'nglayman deb, islomdan boshqasini istayotgan odamni Alloh taolo nima dedi? Falan yuqbala minhu, uni biror bir yaxshiligi qabul qilinmaydi. Va huwa fil akhirati. Dunyoda baxtli bo'lishligi mumkin, dunyoda mansabdor bo'lishligi mumkin, dunyoda obro'li bo'lishligi mumkin. Lekin Alloh taolo dunyoda demadi. Va fil akhirati. Oxiratda Allohning huzuriga qaytganda minal xosining ziyon topuvchilardan. Biz ummatni, biz musulmonman degan insonlarni mana shunga chaqiramiz. Ya'ni dinida qulog'ini ham, ko'zini ham, fikrini ham, amalini ham, hamma narsasini dinga qaytarsin. Shunda dinimizdagi ijtimoiy tarmoqlardan, internetdan foydalanishlikda mana bunday holatda Allohning hududidan, chekarasidan haromga, lahval hadisga o'tmasdan manfaatli ilmga o'tadigan bo'lsa, dinimizda aytyapti. Al-hikmatu dollatun. Hikmat ilm mu'minni yo'qotgan narsasi. Ayna matajid qayerda topsa oladi. Uni tashqarisidan o'tib ketishlik va man yata'adda hududalloh faqat zalama nafsa. Kim Allohning hududidan, chegarasidan, haddidan oshadigan bo'lsa, Allohga emas, dinimizga emas, faqat zalama nafsa, o'zining nafsiga o'z zulm qildi. Ya'ni nafsiga, o'zini nafsiga zulm qilib yurib, o'zini jahannamga o'tin qildi. Alloh taolo afiyat bersin hammalarimizga basira bilan, Alloh taoloning tavfiqi bilan kitob sunnatga muvofiq holatda hayot kechirishlikka, hayotda yashashlikka Robbim o'zi muvaffaq qilsin. Alloh taolo alayhi sallallohu vasallama ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillahirrohmanirrohim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر